Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari va bugun sizlar bilan yana bizning kanal Learn English Free kanali va bugungi video darslikda men sizlarga present continuous tense, ya'ni hozirgi davomiy zamonni mavzusini tushuntirib bermoqchiman. Agar siz tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Present continuous tense, ya'ni hozirgi davomiy zamon hisoblanib, bu ham boshqa zamonlar kabi o'zining 3 ta formasi, ya'ni 3 shakli bor. Ularning birinchisi pozitiv darak gap, ikkinchisi negativ inkor gap, question form bunisi esa so'roq gap hisoblanadi va bu yerda biz sizga birinchi, ya'ni pozitiv formdan tushuntira boshlayman. Subject ing to be, I am is are, bu to be degani, ya'ni to be, mana to be 3 ta, am, is, are. Am faqat I uchun ishlatiladi. I am. Is, he, she, it. Ya'ni birlikdagi otlarga, predmetlarga is ishlatiladi. Am faqat o'zingizga, men degan joyga am ishlatamiz. Kuchuk predmet, telefon, notebook, televizor kabilarga esa he, she, it ishlatamiz. Va is ishlatamiz. He, she, it kabilarga is qo'shimchasini, to be ni, va are oxirgisi we, you, they. Siz, ular, bizlarga are qo'shimchasini ishlatamiz. Mana ko'plikda bu yerda ko'rib turganingizdek, bu yerda ko'plik bo'lgani uchun biz bu yerga are ishlatganmiz. Kuchuklar, telefonlar, televizorlar bo'lsa, unga s qo'shimchasini qo'shamiz va are qo'yamiz. Are to be, are to be sini ishlatamiz. Masalan, bizlarda bo'rilar bo'lsa, wolves bo'lmaydi va bu yerda wolves bo'ladi. Bu yerda es emas, es qo'shimchasini qo'shamiz va hozir bu yerda verb ing, ya'ni bu yerdagi harakatga harakatning oxiriga ing ni qo'shamiz. Mana ko'rib turganingizdek ing qo'shilgan. Bu yerga ing qo'shish shart. Ing qo'shmasa bu present simple bo'lib qolishi mumkin yoki xato gap bo'lishi mumkin. Mana bu yerda ing qo'shilgan. Bu yerda ham inkor shaklida ham, so'roq shaklida ham, hamma joy, har bir shakliga bu yerda ing qo'shilgan va ing ni xohlagan paytimiz emas, qachonki hozirgi davomiy zamonni ishlatayotgan paytimizda ing qo'shishimiz shart. Va bu yerda I am starting, men boshlayapman, ya'ni boshlayapman. Bu hozirgi zamon. Am ko'rib turganingizdek I uchun ishlatilgan. He, she, it is uchun ishlatilgan. You, we, you, they are starting. Bizlar, sizlar, ular boshlashyapti. U qiz bolaga nisbatan, o'g'il bolaga nisbatan u boshlayapti va men boshlayapman. Bu yerda qanday so'z yozishingizdan qat'iy nazar o'zingizga bog'liq bo'lsa, o'zingizga bog'liq bo'lsa, bu yerda mana am, is, are, to be. Mana I am not eating now. Men hozir ovqatlanmayapman. Mana ko'rib turganingiz bu yerda I subject egalik olmoqchi. Mana am esa bu yerda to be, am esa bu yerda hozir to be. Am to be, not eating bular qo'shimchalar. Keyin mana hozir bu yerda xuddi shu formula ko'rsatilgan. Subject egalik olmoshlari to be va verb ing, oxirgi ing qo'shish. Bu yerda ham negativ shakli ham, ya'ni inkor shakli ham juda oson. Xuddi shunga o'xshaydi, faqat bu yerda not qo'shimchasini qo'shamiz. Shunchaki not qo'shimchasini qo'shib qo'yamiz. To be dan keyin not qo'shimchasi qo'shiladi va mana bu yerda ko'rsatilgandek I am not eating. I'm not eating. Bu yerda not, mana bu yerda ham not ko'rsatilgan. Shunchaki inkor shaklida not qo'shimchasi qo'shilib, bu yeri xuddi o'shanday bo'ladi. Men boshlamayapman.
agar bu yerda notni o'chirsak, men boshlayapman bo'ladi. Agar notni qo'ysak, men boshlamayapman bo'ladi. Keyin esa oxirgi shakli, ya'ni mana bu yerda ham misollar ko'rsatilgan. I am crying. I am crying. She is not crying. Ya'ni u yig'lamayapti. Bu yerda darak shakli bo'lgani uchun men yig'layapman, u yig'lamayapti. Va so'roq shakli, mana so'roq shakli ham xuddi o'sha qolgan zamonlarga o'xshaydi. Faqatgina bularda to be bilan subjectning joyi almashadi. Mana bu yerda xuddi ko'rsatib qo'yilgan. Mana qarang. You are crying. Siz yig'layapsiz yoki sen yig'layapsan va savol qilayotganda to be, ya'ni are ni orqaga o'tkazamiz. Bu yerda esa qolgandan xuddi shunday bo'ladi. Mana bu yerda ko'rsatilgan you shunchaki to be bu yerda turgan edi. Biz uni bu yerga o'tkazdik. Farq shunchaki shunda. Mana bu yerda ham ko'rsataman. Mana bu to be, ya'ni to be bu yerga o'tgan. Bu shunchaki shu bo'ldi. Boshqa hech narsa o'zgarmagan. O'zgargan narsa shunchaki oxiriga so'roq qo'yib qo'yamiz. Mana bu yerda ham xuddi o'shanday bo'ladi. Keyin bu yerda sen yig'layapsanmi degan savol kelib chiqadi va keywords, ya'ni kalit so'zlari. Hozirgi paytda, aynan hozirgi paytda deganlari. Now, at this moment. Bu agar shu so'zlar bilan biror gapda to be ni ko'rsangiz, bilingki bu present continuous, ya'ni hozirgi davomiy zamon. Keyin bizlarda so'zlar borki, love, sevmoq, enjoy, rohatlanmoq, hate, ko'rishga ko'zi nafratlanarli, yoqtirmoq, yaxshi yoqtirmasliklarga to be qo'ymasak ham ing qo'shishimiz mumkin. Mana bu yerda subject to be yo'q. Shunchaki shu qizil bilan berilgan ana shu qizil bilan berilgan so'zlar orasida qizil bilan berilgan so'zlarga to be bo'lmasa ham biz bularga ing qo'shishimiz shart. Agar qo'shmasak, ing qo'shmasdan ishlatsak, bu xato hisoblanadi. Shuning uchun qo'shish kerak. Bu qizilga olib qo'yilgan so'zlarga ing qo'shish kerak. Agar qo'shmasa bu juda katta xato hisoblanadi. Shu bilan bugungi video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang va kanalimiz haqida o'z do'stlaringizga xabar bering. E'tiboringiz uchun rahmat.